Hayvonlarning yana tavakkulni jahddan ustun qo'yganlari. Barcha hayvon soldi so'ng shovqin suron, ziqnalar ekdi sabab tuxmin inon. Necha yuz minglab ayol er ishlaband, nega taqdirdan emaslar bahramand. Necha avlodlar azaldan izma-iz ochdi ajdarho simon yuzlab og'iz. Makrila dono guruhlar har qadam taktubi birlan qulatmish tog'ni ham. Makrini vasf etmish Alloh har qadam, makridan tog' yemrilib ketganda ham. Ul azal ahlidan o'zga hech bo'lim ochdi yuz na ov amalda betuzim. Barcha tadbir ishni tark etdi abad, kirdigor hukmi ishi qoldi faqat. Kasb nomey nomi bor har lahza bas, jahding ey abjir xayoldan o'zgamas.